Saodat asri qissalari. Birinchi kitob. Zamzam. Ropparosi 40 yil oldin bo'lib o'tgan edi bu voqea. Bir kuni Abdumutallab Ka'baning Hijr deb ataluvchi qismida qaylula uyqusida edi. Peshin payti olovdek qizdiradigan quyosh taftidan hamma salqinga qochib uxlagani kabi Abdumutallab ham yotib uxlagan edi. Tush paytidan boshlanadigan bu uyqu asrning o'rtalarida salqin tushgach tugar va arablar buni qaylula derdilar. Bu soatlarda hamma ishini tashlab salqin joy qidirib qolardi. Chunki jazirama issiq faqat mehnat qilishgagina emas, hatto sayr etishga ham imkon bermasdi. Abdumutallab tush ko'rdi. Tushida yoniga bir odam kelib, "Tibani qazi" dedi. "Tiba qayer o'zi?" Odam javob bermay ko'zdan g'oyib bo'ldi. Abdumutallab uyg'ongach bir muddat bu tushi haqida o'ylab qoldi. Hech qanday ma'no bera olmadi. Har doim ko'riladigan tushunarsiz ro'yolardan biri bo'lsa kerak degan xulosaga keldi. Ertasi kuni yana aynan o'sha yerda uxlayotgan edi. Tushida yana notanish bir odam kelib, unga "Barrani qazi" dedi. "Barra qayer? Nega u yerni qazishim kerak?" Odam javobini ham kutmay va boshqa hech narsa demay g'oyib bo'ldi. Tiba nima, barra nima, nega u joylar qazilish kerak? Bu savollarga javob berishdan ojiz edi u. 3-kuni yana o'sha odam keldi. Bu safar Maznunani qazi deb buyurdi. Maznuna nima? U qayer? Odam javob berish o'rniga yana g'oyib bo'lishni afzal ko'rdi. Abdumutallab endi har uxlaganida biron yerni qazish buyurilishiga ishonch hosil qilgan edi. 4-kuni yotar ekan, ko'raylikchi, bugun qayerni qazir ekanmiz deb o'yladi. Haqiqatdan ham tushida yana o'sha odam keldi. "Zamzamni qazi" dedi. Zamzam nedir? Zamzam hech tugamaydigan, kamaymaydigan bir suvdir. Sen to'p-to'p bo'lib keladigan hojilar jamoasiga undan ichirasan. U suv qurbonlik qonlari oqizilib to'planadigan joylar bilan axlatlar to'kilgan joylarning orasidadir. Olachpor qarg'a qag'illaydigan joyni topgin. U yerda bir chumoli uyasi bor. Bu odam nihoyat asl maqsadini gapirgan edi. Necha kundan beri aytilmayotgan gaplari demak shulardan iborat ekandi. Abdumutallab uyqudan uyg'ongan zahoti yon tevarakka alangladi. Ko'zlari qurbonliklar so'yilib, qonlari oqizilgan, chiqindi suprindilar to'kilgan yerni qidirardi. Shu orada qorni va qanotlari oq bir qarg'aning qag'illayotganini ko'rdi. Tushida ko'rganlari to'g'ri chiqishiga shubhasi qolmadi. O'sha tomonga yo'l oldi. Qarg'aga yaqinlashib bora boshladi. Ammo u qochmasdi. Ehtimol qazishi lozim bo'lgan yerni aniq ko'rsatish uchun ketmayotgandir. Nihoyat juda yaqin borgach, pir etib uchib ketdi. Abdumutallab qarg'a qo'nib turgan joyning shundaygina yonboshida gavjum bir chumoli uyasi borligini ko'rdi. Haqiqatdan ham bu yer qurbonliklar so'yilgan va axlatlar to'kilgan joyning qoq o'rtasi edi. Bu joyni yaxshilab tanib olish uchun belgilab qo'ydi. Ka'baning eshigi tomonda edi. Ka'bagacha va maqomi Ibrohimgacha bo'lgan masofani o'lchadi. Endi kelib shu yerni qazishdan boshqa chora qolmagan edi.
Buyuk bobosi payg'ambar Ismoil hazratlari zamonidan qolgan suv, muborak bir quduq borligi haqida hamma qatori u ham bilardi. Ammo necha yuz yillar davomida Makka ahlining ham, kelib ketuvchi hojilarning ham ehtiyojlarini to'la to'kis qondiradigan bu quduq Jurhum qabilasi odamlarining axloqsizligi va johilligi oqibatida vayron etilib, berkitilib tashlangan edi. Mag'lubiyatga uchragan Jurhumliklar Makkani tark etarkanlar quduqni ham ko'mib ketgan edilar. Vaqt o'tishi bilan Zamzamning qayerda bo'lgani ham unutildi. Oti boru o'zi yo'q narsaga aylandi. Ichiga Ka'baga tegishli ancha-muncha oltin buyumlar ham ko'milib ketgan quduqni topib ochish buyuk bir sharafga noil bo'lish bilan barobar. Allohning lutfi va karamiga sazovor bandasigagina bunday saodat nasib etishi mumkin edi. Oqshom tushgach, o'g'li Xorisga "Ertaga birga ter to'kib ishlashimizga to'g'ri keladi", dedi. Uning qiziqsinib qarab turganini ko'rib izoh berdi. "Zamzam qudug'ini qaziymiz. Ammo otajon, biz uning qayerda joylashganini bilmaymiz-ku", deya Xoris otasining yuziga qaradi. "Tushunmadim" demoqchi edi. Abdumutallib qisqagina bir javob berdi. "Tushumda ko'rsatildi." Xoris uchun mazkur javob yetarli edi. Otasiga bo'lgan ishonchi behad edi. Abdumutallibning o'sha paytda qo'li ishga kelib qolgan birgina o'g'li Xoris edi. Ertalab tong saharda Qurayshliklar Abdumutallibni belkurak va cho'kichini olib qayoqqadir ketayotganligini ko'rdilar. Kecha belgilab ketgan joyga keldi. "Allohim muborak bo'lsin", deya cho'kichni yerga urdi. Ota-bola birga qaziy boshladilar. "Hormang endi, yo Shaybatul Hamd. Salomat bo'ling. Nima qilayotirsiz? Ko'rib turibsiz, shu yerni qaziyapmiz." "Ammo nima maqsadda qaziyapsiz?" "Bu yer Zamzam qudug'ining o'rni." Shundan keyin Abdumutallib ketma-ket 4 kun davomida ko'rgan tushlarini gapirib berdi. Odamlar istehzo aralash jilmaydilar. "Tushda ko'rgan narsasi bilan ish bitar ekanmi?" dedilar. Abdumutallibga hurmati baland bo'lganlar esa "Bunda bir gap bo'lsa kerak", deya ishning natijasini kutish va shunga qarab hukm chiqarishni ma'qul topdilar. Abdumutallib zerikmasdan umidvor bo'lib ishni davom ettirardi. Nihoyat quduqning ustiga bir qopqoq kabi yopilgan toshni topdi-yu, ko'zlari yoshlandi. Qo'llarini ko'tarib Allohga shukr qildi. Endi tushuning haqiqat ekanligiga va bu vazifa unga ilohiy yo'ldan berilganiga batamom ishondi. Tepasiga kelib ketib, ishini ajabsinib tomosha qilganlar komil ishonch ila behuda urinyapsizlar deya o'ylaganlar quduqning topilganini ko'rishdi-yu, darhol cho'kich va belkuraklarni qo'llariga olib yetib kelishdi. Abdumutallib: "Xo'sh, nega keldingizlar? Tinchlikmi?" deya so'radi. "Quduqni birga qaziymiz. Bunaqasi ketmaydi." "Yo'q, ammo bu sharafga biz ham sherik bo'lishni istaymiz-da. Chunki bu bobomiz Ismoil payg'ambarning qudug'idir." "Bunday qilib bo'lmaydi. Chunki bu vazifa faqat menga buyurildi." Odamlar o'jarlik qildilar. "U holda sening qazishingga ham yo'l qo'ymaymiz. Yo birga qaziymiz, yoki sen ham qazimaysan." "Unda shu paytgacha qayerda edingizlar? Quduqning joyi qayerdaligini bilmaslikda biz." "Men ham bilmasdim, ammo quduqning o'rni faqat menga ko'rsatildi",
Biz ham endi bu ishga qo'shilishni xohlaymiz. Men esam bu sharafni siz bilan bo'lishni istamayman. Odiy ibn Naffal Abdumutallibga tegishdi. Abdumutallib, sen yolg'iz bir kishisan. Birgina o'g'lingdan boshqa yordamching yo'q. O'jarlik qilaverma, bizga qarshi chiqma. Ey Odiy, aynan sening shunday deyishing insofdan emas. Axir otang Naffal otam Hoshimning himoyasi ostida bo'lgani yodingdan chiqdimi? Sen ham amaking Mutallibning xonadonidan panoh topguningga qadar tog'alaring Najjor o'g'illarining yonida bo'lmaganmiding? Ey Naffal o'g'li, sen meni farzandlarimning ozligi bilan ayblamoqchimisan? Xudo haqqi qasamlar bo'lsinki, agar Alloh menga 10 ta o'g'il bersa, ulardan birini Ka'baning yonida qurbon qilaman. Munozara tobora qizir edi. Bu ketishda janjalga aylanishi hech gap emas edi. Birovlar Abdumutallibni haq deb bilsalar, boshqalar raqiblarning tarafida edilar. Axiri Abdumutallib bu muammoni hakam hal qilsa roziman. Kimga desangiz o'shanga boramiz. Uning chiqargan hukmiga siz ham rozi bo'lasiz, men ham. Bu taklif ma'qul deb topildi. Abdumutallib insoflik qildi dedilar. Natijada Shom aslzodalaridan Sa'd ibn Huzaym qozi sifatida taklif etildi. Abdumutallib bunga rozi bo'ldi. Ertasi kuni Abdumutallib qarindoshlaridan ba'zi kishilarni olib yo'lga chiqdi. Qarshi tomonda esa Quraysh qabilalarining har bittasidan bir kishidan bor edi. Birgalikda yurib, birgalikda dam olish uchun to'xtashar, so'ng yana birgalikda yo'llarda davom etishar edi. Kun qizdirganidan qizdirardi. Uzoq yo'l yurishlarini inobatga olib, o'ta ehtiyotkorlik bilan ish tutsalar ham, Abdumutallib va uning hamrohlarining suvlari tugadi. Suvsizlik ularni holdan toydirdi. Toqatlarini toq qildi. Abdumutallib ahvolni tushuntirib, qarshi tomondagilardan suv so'radi. Sizga bersak, biz ham suvsiz qolamiz-da. Abdumutallib ulardan bu javobni kutmagan edi. Chunki o'zi hech kimsa haqida bunday o'ylamas, o'z nonini ham boshqalar bilan bo'lishib yer edi. Ko'ra bila turib bir insonni suvsizlikda o'lim changaliga tashlab keta olmasdi. Ammo ular shunday qildilar. Tillari tanglayiga yopishgan, tuya ustida o'tirishga ham majollari qolmagan edi. Suvsizlik va jazirama issiq ta'sirida to'g'ri fikrlash ham mumkin bo'lmay qoldi. Oralarida sarosimaga tushganlar ham bo'ldi. Mozorimizni shu yerda qaziylik, o'limimizni kutaylik, deyishdi ba'zilar. Eng oqilona taklif shu yerda bir oz dam olgach, yana yo'lda davom etish bo'ldi. Tuyalardan tushdilar. Hammalari bir qatorga tizilib o'tirishdi. Qarshi tomondagilar ularni kuzatishar, natija qanday bo'lishini kutishar edi. Shu ahvolda biroz o'tirishdi. Umidsizlik bilan bir-birlariga tikilishar, kim ko'proq yashar ekan deb o'ylashar edi. Oramizda o'lmay qutulib qoladiganlar bo'lsa, deb vasiyatlar qilishdi. Abdumutallib vijdon o'tida yonardi. Ammo bu fojiaviy ahvolga tushishlariga o'zi sababchi bo'ldi. Chunki yonida o'tirib o'limini kutayotgan bu insonlar uning da'vosini qo'llab-quvvatlash uchun yo'lga chiqqan edilar-da. Abdumutallib quruqshagan lablar, tugagan darmonlar, chekilgan iztiroblarga va boshlarga tushgan musibatdan umidsizlangan birodarlarga tikilar, har birining o'rniga qayta o'lishga ham rozilik his etar edi. Yo'lda davom etishga kuchlar yetmas. Yon atrofdan biron yordam kelishi ham ehtimoldan yiroq edi. Yotib o'lma, sudralib o'l. Bu nido yuragining tubidan kelardi. Vijdoni azoblanar ekan, bunday qo'l qovushtirib o'tirishdan foyda yo'qligini xayolidan o'tkazdi.
birodarlarning umidsizlarcha boqishlari ta'sirida bir amallab tuyasiga mindi. Tuyaning ustida o'tira olmaydigan darajada majolsiz edi. Tuya yura boshlaganida esa yerga tushib ketay dedi. Hayvonning ustida yon boshlab qoldi. Qayerga ketayotganini o'zi ham bilmaydi, balki suv toparman deb o'yladi. 100 qadam ham yurmagan ediki, tuyaning oyog'i birdan nimagadir botdi. Abdumutallib qattiq chayqalib yiqilib tushay dedi. O'zini o'nglashga urinar ekan, ko'zlari yiltiroq bir narsaga tushdi. Qayta tikilib qaradi. Yo'q, yanglishmagan edi. Tuyaning oyog'i botgan joydan suv qaynab chiqardi. Suv tobora tez oqa boshladi. O'sha paytda butun vujudini qamrab olgan xursandlik hissini hech qachon ta'riflab bera olmasa kerak. O'zini yerga otdi. Bu orada tuya ham oyog'ini haligi joydan chiqarib oldi. Engashdi. Yuz qo'llarini yuvdi. To'yib suvdan ichdi. To'satdan hayotga yangi kelganday bo'ldi. Qalbini chulg'ab olgan umidsizlik hissi batamom barham topdi. O'rnidan turdi. Hamrohlarini baqirib chaqirdi. "Hoy birodarlar, bu yoqqa kelinglar. Alloh bizga suv berdi." Quloqlar bu ovozga ishonishni istamasdi. Ammo hozir hazil payti emas edi. Qolaversa, Abdumutallibning ovozi jonli, ishonch bag'ishlovchi edi. Umidsizlikning chilparchin bo'lishi tizzalariga darmon kirgizdi. Turdilar. Sudrala Abdumutallib ketgan tomonga ilgarilay boshladilar. Dar haqiqat, u yerda suv bor edi. Tinmay oqardi. Abdumutallib raqiblariga ham yuzlandi. Ularni ham taklif etdi. Tuyalarga suv berildi, meshlar to'ldirildi. Qayta ichdilar. Endi yo'lga chiqsa ham bo'ladi. Odi ibn Naffal Abdumutallibga o'girildi. "Xudo haqqi, ey Abdumutallib, davoni sen yutding. Hukm bizga qarshi chiqdi. Endi sen bilan Zamzam masalasida boshqa tortishmaymiz. Cho'lning o'rtasida bu suvni yetkazgan Alloh Zamzamni ham senga berganiga endi shubhamiz qolmadi. Qani, endi sog'-omon Makkaga qaytaylik" dedi. "Ya'ni endi qoziga murojaat qilishga hojat qolmadimi?" dedi Abdumutallib. "Ha, Makkaga qaytamiz." Makkaga qaytdilar. Bu voqea Abdumutallibning obro'yini yanada oshirdi. Qayerda ekanligini hech kim bilmaydigan Zamzam qudug'ining o'rni ko'rsatilishi beshak o'lim kutayotgan daqiqalarda Allohning lutfi va karami o'laroq suvning oqa boshlashi uning ma'nan yuksak bir odam ekanligidan dalolat berardi. Abdumutallib o'g'li Xoris bilan birgalikda yana Zamzamni qazib tozalay boshladi. Safar chog'ida sodir bo'lgan bu voqea oilalarda, yig'inlarda bahs etildi. Qazish davomida dastavval Ka'ba xazinasiga tegishli bo'lgan ba'zi oltin haykallar, qilichlar va zirhlar topildi. Yuqorida eslatilgan Jurhum qabilasi Makkani tark etarkan, Ka'ba xazinasidagi bu qimmatbaho ashyolarni ham Zamzamga ko'mib ketgan edilar. Bu bebaho buyumlar yana Qurayshlarning hasadini qo'zg'adi. Qozga murojaat qilmaganliklaridan yana pushaymon bo'ldilar. "Ey Abdumutallib, bu ashyolarga biz ham sherik bo'lishimiz kerak." Abdumutallib peshonasidan oqayotgan terni artdi. "Nega? Chunki bu quduq bizning buyuk bobomizniki. Bu ashyolar esa xazinasidan qolgan buyumlardir. Bu yerni men qazidim. Demak, ashyolar ham meniki bo'lishi lozim.
Modomiki sizlar bunga qarshi ekansizlar, muammoni qura tashlab hal qilsak deyman. Qanaqasiga? 2 qur'a Ka'ba uchun, ikkitasini men uchun va ikkitasini siz uchun tashlaymiz. Kimning haqqiga nima chiqsa, shuni oladi. Hissasiga hech narsa chiqmagan tomon mahrum bo'ladi. Bo'pti, rozimiz. Abdumutallib, senda insof bor ekan. Abdumutallib Ka'ba uchun sariq, o'zi uchun qora va Qurayshlar uchun oq ikkitadan o'q tanladi. Mashhur Hubal butning yoniga bordilar. Butning xizmatkoriga o'qlar berildi. Hamma qattiq hayajon ichida edi. O'qlar bir xaltaga solindi. Dastavval 2 kiyik uchun 2 o'q olindi. Ikkalasi ham sariq edi. Bular Ka'baning haqqi ekanligi tan olindi. So'ngra qilichlar uchun bir o'q olindi. Qora edi. Abdumutallib, bu mening haqqim dedi. Zirh uchun so'nggi o'q olinish kerak edi. So'nggi o'q olingach, Abdumutallib yengil nafas oldi. Kulimsiradi. Bu ham uning hissasi edi. Qurayshlar yana quruq qoldilar. Keyinroq Abdumutallib oltin kiyik haykallarini Ka'baning eshigiga o'rnatdi. O'zining hissasiga tushgan oltin buyumlarni ham eritib, ingichka tolalar holiga keltirdi va Ka'ba eshigini ushbu oltin tolalar bilan qoplatdi. O'zining hissasiga shuncha oltin tushgani holda ularni Ka'baga sarflagan Abdumutallibning obro' e'tiborini yana oshirdi. Bu paytlarda Makkada bir necha quduq bor edi. Odamlar o'sha quduqlarning suvini iste'mol qilardilar. Zamzam qudug'i ochilgach, bu muborak suvning ham Ka'baga yaqinligi ham boshqa quduqlardan mazaliroq bo'lgani bois hamma o'sha suvdan ola boshladi. Ammo qancha ko'p suv olinmasin, Zamzam suvi kamaymas edi. Ustiga ustak bu suv buyuk bobolari payg'ambar Ismoil alayhissalomning a'moli bo'lishdek alohida fazilatga ega edi. Qurayshlar buni boshqa arablar oldida ustunroq ekanliklarining belgisi deb bilardilar. Dar haqiqat, Zamzam bulog'i haj mavsumida kelgan minglarcha insonlarning xotiralariga muhrlanib qolardi. Boshqa suvlarning oldida bu suvning e'tibori qullar oldida bir sultonning e'tibori kabi bo'lar edi. Qonib ichgan kishi yana ichkisi kelar, hatto uni ichganda sut ichgandek to'qlik his etar edi. Natijada butun umri Makkada o'tadigan, xohlagan paytda bu muborak suvdan icha oladigan kishilarga havas bilan qarashardi. Haj ibodatlarini bajo keltirib bo'lgan zahoti to'g'ri Zamzam tomonga yugurishar, to'yib ichishar edi. Zotan yondiruvchi quyosh tafti ham insonni majburan o'sha tomonga undar, qayta ichishga majbur qilar edi. Abdumutallib haj mavsumida hajga kelgan kishilarga o'g'illari bilan birgalikda shaxsan o'zi Zamzam suvdan tarqatardi. Uni ichganlar necha yuz yillardan beri oti boru o'zi yo'q bo'lgan muborak quduqni qayta kashf qilgan, o'zlariga ushbu totli suvdan ikrom etgan kishiga hurmat, muhabbat va minnatdorlik tuyg'ulari bilan qarashar edi.